Xalqaro maydonda yakunlangan hafta davomida ko'pchilikning diqqat markazida turgan voqealardan yana biri bu Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi hamon davom etayotgan urush harakatlaridir. Va ayni damda e'tiboringizni dahshatli tasvirlarga qaratmoqchimiz. Endi tak. Ma'lumot o'rnida 1994 yildan buyon ikki davlat o'rtasida bu darajadagi keskin urush harakatlari bo'lmagan va muammoning asosiy sababi ikki davlat o'rtasidagi bahsli hudud bo'lgan Tog'li Qorabog'dir va e'tiboringizga bir xaritani namoyish etmoqchimiz. Sovetlar davrida ushbu hudud avtonom oblast sifatida Ozarbayjon SSR tarkibida bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin, Armaniston va Ozarbayjon o'rtasida Tog'li Qorabog' bahsli hudud bo'lgan va Sovet ittifoqi davrida aynan Tog'li Qorabog' Ozarbayjon tarkibidagi hudud bo'lgan. Urush sobiq Sovet respublikasi parchalangandan keyin keng miqyosli urush harakatlari boshlangan va hududda etnik tozalashlar bo'lgan va jinoyatlar, harbiy jinoyatlar sodir etilgan. Urush 1994 yilda Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Minsk guruhi vositachiligida sulh tuzilishi bilan yakunlangan. Sulh bitimidan keyin Tog'li Qorabog' va uning atrofidagi 7 ta tuman arman harbiylari nazoratida qolgan va bu hududda esa tan olinmagan Tog'li Qorabog' respublikasi tashkil etilgan. Boku esa, ya'ni Ozarbayjon, ushbu hududni arbanlar tomonidan bosib olingan o'z hududi deb hisoblaydi. Sentyabr oyi oxirida ikki davlat o'rtasidagi keskinlik yanada avj ola boshladi va tomonlar bir-birini provokatsiyada va artilleriya orqali o't ochishda aybladi. Ikki tomon ham o'z hududida harbiy holatni e'lon qilgan Ozarbayjon bosh prokurori Kamran Aliyevning ma'lumot berishicha, Armaniston qurolli kuchlari tomonidan o'qqa tutilishi natijasida 27 sentyabrdan beri 19 nafar tinch aholi vakillari halok bo'lgan. Avvalroq ikki tomon ham bir-birini yo'qotishlar haqida xabarlar tarqatgan edi. Bu xabarlarda ikki tomon ham minglab harbiysidan ayrilgani aytilgan. E'tiboringiz BBC O'zbek xizmati tomonidan tayyorlangan reportajga qaratmoqchimiz. Tog'li Qorabog' ustida harbiy nizo. Ozar-armani mojarosi bugun yana haqiqiy urush tusini oldi. Ikki taraf ham bir-birini ayblamoqda. Aslida gap nimada? Tog'li Qorabog' xalqaro qonunlar bo'yicha Ozarbayjon hududi. Lekin chorak asrdan oshdiki, u armanlar nazoratida qolmoqda. Bu mintaqada asosan arman millati vakillari yashaydi. Armaniston ularni ko'p qo'llab kelgan. Yerevan Tog'li Qorabog'ni Ozarbayjondan mustaqil bo'lib chiqishini istashini hozir ham ochiq aytadi. Lekin buni dunyo tan olmaydi. Hozir nafaqat Tog'li Qorabog', balki atrofidagi Ozarbayjonning boshqa qator hududlari ham armanlar nazoratida. Ozarbayjon o'z hududlarini qaytarib olmoqchiligini aytadi. Armanlar yon bermoqchi emas. Bugun hatto Armaniston poytaxti Yerevanda ham ko'ngilli arman yoshlari Ozarbayjonga borib urushish niyatlarini aytishmoqda. Ozarbayjonda ham yoshlar xuddi shunday yo'l tutishayotgani haqida xabarlar bor. Allohning ko'magiyla kelay, o'z torpoqlarimizni ishg'oldan ozod eling. Gap shundaki, hozirgi janglar rasman Ozarbayjon hududi ichida ketmoqda. Ozarbayjon xalqaro qonunlar bo'yicha tan olingan o'z hududlarini shunchaki armani ishg'oldan ozod qilish niyatini aytadi. Lekin Armanistonning iddao qilishi, ular o'z hududida Ozarbayjon va Turkiya tajovuziga uchrashdi. Yerevan Ozarbayjon butun arman xalqiga urush e'lon qilgan dedi. Bu nizoga yirik davlatlar ham bosh qo'shishi mumkinmi? Turkiya allaqachon Ozarbayjonni qo'llashini aytib chiqdi. Lekin Armaniston Rossiya yetakchiligidagi kollektiv xavfsizlik shartnomasiga a'zo davlat. Bunga binoan Armaniston endi Rossiyaning harbiy qo'llaviga umid qila oladimi? Chunki Ozarbayjon bu shartnomaga a'zo emas. Rossiya hozircha hech bir tarafni dastaklab chiqmadi va o't ochishni to'xtatishga chaqirdi. Hozir xalqaro hamjamiyat ham aynan ikki tarafni muzokaraga undamoqda.